Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilarimiz. E'tiboringiz markazida mishmishlarga boy kishmish dasturi va biz boshladik va bizning yonimizda ajoyib inson, samimiy ijodkor, ajoyib aktyor Abbos Ibragimov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, ko'rganimizdan xursandmiz. Xush vaqt bo'ling, taklif uchun rahmat avvalo sizlarga ham. Sağ bo'ling. Abbos aka, endi sizni aynan ijodkor sifatida yaxshi taniymiz, lekin qayerdanligingizni muxlislaringiz bilmasligi mumkin. Va sizni biz o'sha Nomus serialida, Qadam serialida ko'rganmiz, muxlislaringiz ko'rishgan, o'sha rollar orqali sizni tanishadi. Aslida qaysi bo'shaning farzandisiz? Aslida shu biz Vohadanmiz, Qashqadaryodan. Qarshi tumanida tug'ilganmiz, Qarshi shahrida yashab 2012-yillarda ishga qo'yganmizda. Shu bilan ketmading? Yo'q, shu bilan qolib ketdim. Ketish niyatim ham yo'q demadingizda. Xo'p, o'sha Qarshi shahridagi chang ko'chalar deylik yoki bo'lmasam bolalikcha beg'ubor damlarni qanday xotirlaysiz? Qanday bola bo'lgansiz o'zi? Sho'x bo'lganmisiz? Bola bo'lsang sho'x bo'l, sho'x bo'lmasang yo'q bo'l degan gap bor. Hozir hammasini aytsam qo'rqib ketishingiz ham mumkin. Xo'p, eshitamiz. Tomoshabinlar hayron qolishi ham mumkin, lekin aslida ochiqga juda ham bezori bola bo'lganman. Juda. O'ta ketgan darajada mahallani old bezorlar bo'ladiku, o'shalardan bo'lganmiz. Keyin san'at kolleji va san'at instituti bizani ancha qolipimizga tushirib qo'ygan. San'at kolleji, san'at oliygohlarida inson yanada ochilishi kerak. Yopiq ijodkorlar, yopiq insonlar. Lekin ochiq insonlarni ham yopib qo'yarkanda bu oliygoh. Ha, ya'ni chegaradan yuqori bo'lsa tushirib ham qo'yarkan sekingina. To'xini sindirib sekingina. Sani joying bu yoqda emas, bu yoqda turdim. Xo'p, show biznes olamidasiz va ijtimoiy tarmoqlar orqali menimcha show biznes yangiliklarini kuzatib borasiz. To'g'rimi? Ha. Va bizda mana shu jarayonlardan maxsus video bor, ya'ni Show News sahifasi e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Xonanda Rayhon ham boshqa hamkasblari singari mobilograflar bilan ishlay boshladi. Endilikda uning Instagram sahifasida qiziqarli videolarni ko'rishimiz mumkin. Munisa Rizayeva esa rep olami vakili Konsta bilan kuylagan va hali omma e'tiboriga taqdim etilmagan yangi duet taronasining tarqalib ketganligidan shikoyat qilmoqda. Video obrashenie barcha muxlislarimga. Demak, kecha Konsta bilan birgalikda duetimizni premyera qildik Konstani konsertida. Kimdir mana shularni tarqatibdi. Bu ashula Konsta bilan duet, Shohrux Ummon bilan emas. Bu ashula hali chiqmagan Konsta bilan duetimiz. Faqat Shohrux bilan tarqalgan duet bor ko'chada. O'zbekistonda tug'ilgan aktyor, hozirda esa xonandalik faoliyati bo'yicha Rossiyada ijod qilib kelayotgan ijodkor Gafur gruzin millatiga mansub qiz bilan oila qurdi. Xorazm tomonida esa yana bir xonanda Bunyodbek Saidov ustoz san'atkor Bobomurod Hamdamovni ko'rgani va yaqinda bo'lib o'tadigan konsertiga taklif qilgani keldi. Eslatib o'tamiz, Bobomurod Hamdamov hozirda 83 yoshda. Konsert boshladim, Xudo xolosa. Konsert Toshkentda. Sinomimizdan salom aytaman. Muxlislarimiz xursand qilishga xudo xolosa niyat etib turibman. Sinomimizdan. Barchasini kutamiz. Xo'p, san'at kollejida o'sha Qashqadaryoda tahsil olgan. Qarshi shahar san'at kollejida. Qanday bo'lgan o'sha paytlar? Nima rollarni ijro etgansiz? Endi rollar haqida bilmadim u paytda, endi tasavvurimizda Toshkent bordik bo'ldi. Biz xalq artistimiz, ayniqsa shu institutga kirdik. Endi man 2 yilda bir bo'ladigan ko'rik-tanlov, yosh ijrochilar ko'rik-tanlov bo'lardi. O'shanda o'sha birinchi o'rinni olsangiz bo'ldi. Institutga hech qanaqa imtihonsiz qabul qilinadi. Grant asosida. Hech qanaqa imtihonsiz. Kirganmiz bo'ldi, o'sha xayolda bo'ldi. Biz zvezdamiz, yulduzmiz. Siz yosh ijrochilar ko'rik-tanlovida g'olib bo'lganmisiz? Qaysi yo'nalishda? Dramatik teatr va kino aktyorlik yo'nalishiga kirganmiz. Endi konkursda unaqa kino qo'shimchasi yo'q edi faqat. Xo'p, nechinchi yil? 2013 yil. Zo'r. Xo'p, o'sha paytda kirdingiz, budjet asosida qabul qilindingiz, hech qanday kontrakt to'lamaysiz va kirganda birinchi kursda u oliygohda men ham o'qiyman va mana shunaqa qonun qoida bor. Birinchi kursda xalq artisti bo'ladi.
ikinci kursda xizmat ko'rsatganga tushib qoladi. Uchinchi kursda nima qilib yuribman bu yerda degan hayol keladi. To'rtinchi kursda hech kim bo'lmasdan chiqib ketadi. Shunaqa holatlar bo'lganmi? Shunaqa. U bekorda, bekordan bekorga bu ibora kelib qolmaganda, ya'ni kim borsa shu so'zlarni eshitgan bo'ladi. Chunki hammada o'tgan narsaligi uchun hammada bo'lgan. Endi kimdirlar harakat qilgan o'sha paytda kinolarga tushish biz uchun nima deydi? Bir epizodga tushish bir orzu bo'lardi-da. Agar bir epizodga, bir dona epizodga tushdim bo'ldi, zvezdaman deb o'ylaganmiz. Aslida shunaqa edi o'sha yillar biza toki institutga kirmagunimizcha, toki kino mana shu ahvolga kelib qolmaguncha bitta epizodga tushsangiz ham o'sha zvezda bo'lardingiz qaysidir ma'noda. Endi hozir 10 taga tushsangiz ham baribir esda qolarli nimadir bo'lmasa, ijro tomonlama ham, rol tomonlama, ssenariy tomonlama ham umumiy esda qolarli nimadir bo'lmasa, o'zi tomoshabin bir ko'radi bo'ldi, ikkinchi kadrda o'zi esdan chiqarib yuboradi. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Tomoshabin aybdormi yoki ijodkorlar? Ijodkorlar aybdor. Nega? Tomoshabinlarni ayblab bo'lmaydi. Eng avvalo avval iqtisod, keyin siyosat deydi-ku, moliyaviy tomonlama. Moliyaviy tomonlama. Moliyaviy tomonlama berilayotgan joylarda ko'mak berilib, shuncha imkoniyatlar, mana senga qancha pul kerak, mana nima olasan deyilayotgan joylarda bilmadim endi nima muammo. Endi ochiq bilmayman. Ijodkorlar, demak, u holatda yo'q, ijodkor yo'q. Yo'q, ijodkor yo'q. Yoki ijodkor bo'lsa ham, u pullarni ko'rgandan keyin hayajonlanib qolib hech narsa ola olmayapti. Haqiqiy ijodkor bo'lsa, unaqa bo'lmaydi. Ijod qiladigan odam agar ijod sevsa, hech qanaqa pul hayajonlantirib qo'ymaydi. U naborot motivatsiya beradi-ku. Pul. Xo'p. Qadam seriali va sizni mana shu serial menimcha ommaga taqdim etgan. İlk rolingizmi yoki undan oldin? Undan oldin filmda qaysi filmda? 7-chi qavat degan filmda rol o'ynaganman. Birinchi artist degan serialda 2 dona yoki 3 dona epizod o'ynaganman. Xo'p. Undan keyin 7-chi qavatda undan keyin o'sha qadam va mayda chuyda anaqalar bo'lgan. Endi mayda rol mayda chuydasi bo'lmaydi, ya'ni katta kichigi bo'lmaydi rolni. Ha. Endi asosiy tanitishgacha, o'sha nomusgacha bo'lgan rol nimani ayta olasiz desa, endi qadam deyishim mumkin, chunki natijasi, ya'ni ko'rilishi, ko'chada tanilishi, o'sha gap so'z bo'lishi asosan shu qadam va o'sha nomus seriali bo'lgan. Mana shu nomusdagi o'ynagan rolingiz o'zingiz ko'nglingizdan joy egalladimi, yoqdimi yoki unchalik xohlamasdan ijro etdingizmi? Xohlamasdan men rol umuman ijro etmayman. Ya'ni ssenariy tanlaysizmi siz? Albatta. Ssenariy tanlaysiz-a? Ssenariy birinchi o'rinda pul turadi avvalo, aytdim, avval iqtisod keyin siyosat deb. Birinchi ssenariyni ko'raman. Ssenariy yoqsa keyin pul masalasi gaplashiladi. Yoqmasa endi bo'ladi, ba'zida agar yaxshi pul bersa, uni ssenariysiga ham qarab o'tirmayman. To'g'risida tirichilikni ayb yo'q. To'g'ri. Xo'p, keyin o'ynadingiz va sizni u yerda salbiy rolda ko'rdik. Salbiy rolda. Tomoshabinlar tomonidan qanday kutib olindi bu rol? Salbiy rolda endi men ko'pincha o'ynagan rollarim har biriga endi hamma meni shunaqa bo'lsa kerak, mehr berib o'ynay. Undan ko'ra aytganingizda o'ynagisi kelmay o'ynagandan ko'ra o'ynamay qo'ygan yaxshi, chunki bu sizga minusga xizmat qiladi. O'sha aytganimda o'ynagim kelmagan rolni ham jonbi kuydirib o'ynashga harakat qilaman. Baribir o'sha vaqtim ketadi, o'sha energiyam ketadi. Bu qabul qilish qanaqa bo'lgan? Birinchi hamma yomon ko'rgan, kommentariyalar o'qiyman, har bitta rol kirib o'ynasam, nimadir epizod o'ynasam ham hamma kommentariyalar o'qiyman. Rasa so'kishgan, baribir cho'rni piar deydi-ku. O'shanaqa bo'lib, keyin sekin u qahramon o'zgargandan keyin juda ko'pchilik unga yoqtirib qolgan. Shaxsan mana begani uzoqlashmaymiz, rejissyorimizning xotinlari, ya'ni ayollari, Bestaki Joniyev ayollari eng yaxshi ko'rgan san roling deb kelib aytadi-da o'zi rejissyorlar. Endi bilmadim endi kimga qanaqa. Meni atrofimda shunaqa fikrlar eshitganman. Kimdirlar endi yomon ko'rishi ham mumkin. Bizda ayni daqiqalarda Kino Time bor va suhbatimizni birozdan so'ng davom ettiramiz. Birgalikda ko'ramiz, marhamat.
Assalomu alaykum. Gollivud olami sizlarga muntazir. Bu olam va uning aktyorlari haqida qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lishda davom etamiz. Bugun esa Gollivudning mashhur aktyorlari bilan sodir bo'lgan suratga olish jarayonlaridagi baxtsiz hodisalar haqida gaplashamiz. Gollivud kinolarida murakkab sahnalar juda ko'p uchraydi. Ba'zi aktyorlar esa bu sahnalarni aynan o'zlari ijro qilishni xohlaydi. Ulardan biri esa Johnny Depp. Yodingizda bo'lsa, aktyor 2013 yilda Yolg'iz jangchi filmida Hindu Tonto rolini ijro etgan. Suratga olish jarayonida esa Johnny ot choptirib ketayotgan sahnasida egarga mahkamlangan kamar yechilib ketadi va aktyor ot ustida osilib qoladi. Biroq ot chopishda davom etadi. Ot to'xtamay 20 metrlardan ko'proq masofaga yuguradi va bu vaqt ichida esa aktyor 2 marta beli bilan yerga og'ir yiqiladi. Bir necha bor tanasi va yuziga otning tuyoqlari tegib, turli jarohatlarni ham oladi. Johnny'ni zudlik bilan kasalxonaga olib borishadi va aktyor 2 oy davomida kasalxonada qolishiga to'g'ri keladi. Teatrda ham faoliyat yuritgan ekansiz. Nima sababdan yurdan ketgansiz? Teatrda 2017-yildan 19-yil karantingacha ishlaganman. Ketishimga sabab yana o'sha bog'liga borib taqaladi. Teatr oyligi misol uchun aytadigan bo'lsak, 1.5 million so'mida o'sha payti, 1 million 400 mingmida shunaqa edi. Kvartiramga kvartirada turardim. Hozir ham kvartiradaman. To'lash uchun 200 ming qo'shish kerak edi oylikka. Bir oylik kvartiraga bitish bor, keyin ish bor. Demak, kvartira uchun ishlagan ekansiz, ya'ni 200 ming uydagilardan so'ragan ekan. Endi teatrni yaxshi ko'raman, gap pulida ham emas. Men u pul uchun kirmaganman-da teatrga, lekin boshqa ish qilishga, boshqa tirikchilik qilishga imkoniyat bo'lmagan-da shuning uchun. Tushunishlar bo'lmagan. Har kuni o'sha yerda bo'lishingiz kerak. Ertalabdan kechgacha. Oylik kelgan paytda ham o'sha summa beriladi. Ortiqcha berilmaydi. 9 yil gaplashib uylanganlarmi shunda? 9 yil sevishib uylanganmiz. Rostdan. O'sha paytda qanaqa tanlov berganmi u? Yo meni tanlaysiz yoki san'atni degan. Turmush o'rtog'ingiz. U tanlov bo'lganda hozir bo'lmas edi. Hozir. Demak, hamma ijodkordagi o'sha gap. Chunki umr yo'ldoshingiz sizni umringiz davomida yo'ldosh bo'ladigan inson umr yo'ldoshingiz. U sizni tushunishi kerak, kerak paytda motivatsiya berish kerak. Yana nima deydi? Xullas sizga, sizni har doim qo'llab-quvvatlash kerak-da, sizga qarshi turish kerak emas. Xo'p, hozir baxtli oilalar qatoridasiz va to'g'rimi? Xudoga shukr. Va turmush o'rtog'ingiz kasbingiz jihatdan rashk qilishmaydimi, rashk qilmaydilarmi? Yo'q, kasbimdan umuman rashk qilmayman. Nega? Rashk qilishlarini xohlaysizmi biz shunaqa? Yo'q, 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 kerak emas. Shunaqa imkoniyat yaratib beramiz. Iltimos. Yo'q, o'zi rashk qilmaydim, bemalol. Agar imkoniyat yarata olsanglar, men hayron qolgan bo'lardim. Agar nimadir kadr qo'yib ber, nimadir aniq qil, yarata olsanglar, men hayron qolaman. Faqat kasb jihatidan boshqa shaxsiy ishlar aralashmanglar. Yo'q, biz sizning oilangizning buzilishini, buzilishini xohlamaymiz. Siz baxtli bo'lsangiz, biz xursand bo'lamiz. Farzandlardan nechta? Bitta. Endimi? Yo, endi bitta bo'ldi. Aha, nima? Muhammad Sodiq, o'g'il farzand. O'g'il farzand. Va sizni kasbingizni davom ettiraman desa, nima degan bo'lardingiz? Yo'q. Nega? Yo'q. Yo'q. Endi kasb osoni bo'lmaydi. Kim biladi, balkim o'sha davrlarga kelib, necha yildan keyin, misol uchun bir 20 yildan keyin balkim yana kino o'z joyiga qaytar, lekin teatr, san'at mana shu ahvolda bo'ladigan bo'lsa, xohlamayman. Xohlamayman. Aniq 100%. Aha. Xo'p, vaqtlar o'tib, xuddi o'zingiz kabi farzandingiz, o'sha o'g'il farzandingiz 9 yil bitta qizni yaxshi ko'rdim va gaplashyapmiz. U ishangi uylanaman desa, nima degan bo'lardingiz? Nega vaqtliroq aytmading? Degan bo'lardim. Oldinroq uylantirib yuborardim. Shuncha payt yo'qdingmi degan bo'lardi. Nega 9 yil o'tgandan keyin uylangansiz? Oldinroq sizda ham imkoniyat bormidi? Imkoniyat ochig'i bor edi, lekin nima deydi, mazza qilib yurib qolaydigan bo'lsam kerakdi. Eng asosiysi, mana 9 yildan keyin baribir birga bo'ldinglar va muhabbatlaringiz mevasi bilan birga yozilgan ekan. Ya'ni afsuslanmayman, juda ham
Yaxshi ayol, meni tushunadigan. Topish qiyin bunaqasini. Oha, yashang. Bilsang bilasan, agar. Xo'p, sizga kattakon rahmat. Rahmat sizga kattakon. Va sizga ijodiy parvozlar tilaymiz. Xush kelibsiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Taklif uchun rahmat. Rahmat. Va biz mana shu nuqtada, qadrli do'stlar, dasturimizni yakunlaymiz. O'zingizni ehtiyot qiling. San'at olamida yetarlicha yangiliklar bisyor va biz bu jarayonlarni sizga taqdim etishdan charchamaymiz. Kishmish dasturi siz uchun ijodda. Omon bo'ling. Kishmishga omad tilaymiz. Har doim rekta yuradigan ko'rsatuv bo'lsin. Rahmat. Charchamang.